Nima bo'ldi endi? Birdan qo'y. Oo. Urdim endi. Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Nexia'ni sashibdi. 2000 dollar. Kami yo'q ekan 1 so'm ekan. 6 bozor bo'yicha eng arzoni deyapti. Qani ko'ramiz narxini. Xolasiz 2400 ekan, xolasiz 2000 dollar. Tanlab olaverasizlar. Surunkali prostatit. Prostata beza adenomasi va erkaklarning nozik masalalaridagi yetishmovchilik shular jumlasidandir. Bunday holatlarda sizga Prostamix Herbal pastasi yordam beradi. Tarkibida tabiiy asal, jinsheng, zanjabil, qizil miya ildizi kabi giyohlarning borligi yallig'lanishga qarshi samarali kurashishni oshiradi. Organizmning jismoniy, intellektual salohiyatini oshiradi. Bundan tashqari, professional sportsmenlar uchun vazn yig'ishda va jismoniy chidamlikni oshirishda tavsiya qilinadi. 100% tabiiy hisoblangan bu mahsulot sanab o'tilgan kasalliklarni oldini olishda va ulardan xalos bo'lishda yordam beradi. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Bemalol Farg'onadan turib Andijon, Namangan, Qo'qon bozorlari bilan solishtiringlar damaz narxlarini. Hamma yo'q sindirib tashladi-yu, bu nima bo'lyapti akalar? Videoda ko'ramiz. 2000 dollarga ham damaz olamiz endi bundan buyog'iga. Mana. Demaymiz degan gap shu yerda bo'lyapti akalar. Bosamiz like. Assalomu alaykum. Mana bu minoxilarni 10-15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shu yerga kirasizlar. 6 bozor bo'yicha eng arzoni deyapti. Qani ko'ramiz narxini. 96-yilda ishlab chiqarilgan Damas so'ragan kelarimizga. Damas bir chiqullari bo'lgan, polilari bo'lgan, magnitofonlari bor. Xo'p, tayyor mashina bu ham. Balonlari yaxshi, diskasiga diska mana. Shu minch og'ir eshik shunga bo'lganmi? Ha, shunga. Mana, ko'ringlar orqalarini. Suvarlik boshliq. Mana. Tuzimiz aka? Olaveras, va olaveras. Bir tane bor, resor qo'shtirilgan. Mana bu nikkelli ekanda, kalpak ham. Telefon qilaman. Ochilmaymi bu, ha? Qorqas kiraska polni, ha? Yo, polni kiraskami bu? Polni, ha? Polni kiraska. Pollari butun aka. Pol butun. Zadimus qana aka? Zadimusda. Ozgina muzikasi bor. Ozgina muzikasi bor ekan. Mana ko'ringlar. Bozor bo'yicha eng arzon deyapti akalar. Ko'ramiz qani. Qanchaga? Qancha bu aka narxi? 2000 dollar. Kami bor. Ha, eng oxirimi? 2000 dollar. Kami yo'q ekan 1 so'm akalar. Taqilgani shu ekan. Bozor bo'yicha bemalol surishtirib olaverasizlar, eng arzon deyapti. Telefon nomer 90 lik 309 70 36 raqam chiqib turadi. Dokument tamommi yo'q? Tamom. Ozgina Zadimasda ovoz bor-a? Xadovoy karokalar yaxshi. Yaxshi. Bo'lardi, bozorni bersin aka. 98 ham bor. Bu ham arzonmi? Xo'p, 98-yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Balonlar yangi ekan-a? Xo'p. Motori zo'r. Poliga, chixoli bor ekan mana. Magnitofonigacha bor. Tom. Ochilmaymi? Buni. Bo'lar aka. Tuzimiz aka? Ha. Ye, qani buni sidinalar. Sidinasi bor, ha? Mana. Ko'rinishlar. Kraska polni bunda ham? Polni. Polni kraska akalar. Sidinalar bor, olib beriladi ekan. Ana orqalar. Ana Andijondan ham o'tib ketdi arzon bo'yicha Farg'onada. Qancha so'rayapsiz aka buni? Bu 2.5. Kami bor buni, ha? 2400 oxiri. Xolasiz 2400 aka, xolasiz 2000 dollar. Tanlab olaverasizlar.
Baloni yangi buni, ha? Signasini qo'shib beramiz. Hech qanaqa rasvod yo'q. Telefon nomer 90lik 309 70 36 raqam chiqishuradi. Dokument tamomi yo'q. Qayerdagi bular? 3 ko'plik, pop. Pop, ha? Bo'ldi. 2021 ham bor, azob bunachilar, buni ham ko'raverasizlar. Buni ham arzonroq qilib berasak. Xo'p, balonlar 13 mi? 10 tonirovka bo'lgan 13 balon, kraska tozami? Kraska toza. Kraskasi toza. Polilari num chixol mana qilib qo'yilgan, bari bor akalar. Magnitofonlari bor. 109 ming yurgan pulti bor ekan. Video registratori bor mana akalar. Ni shumka ham bo'lgan, ha? Shumka ham bo'lgan. Shumka ham bo'lgan. Mana ko'rinishlari. 2800 tushib beramiz. Mana ko'ringlar. 13 balon qo'yib qo'yilgan. Metani bormi aka? Saatning kamerasi ham bor ekan mana. Saatning kamera bor. Kilometrlar radnoy. Polni. Orqalari ham joyida. Moza kraskada. Qancha so'rayapsiz aka buni? Narxini. 7800 dollar kami bor. Qancha qilishdi? 7374. 7374 narx qilishdi, berganingiz yo'q. Ustiga yursa sotiladi. Ustiga yursa sotiladi. Hech qanaqa rasxot yo'q, faqat minadi. Nasiya savdo bormi? Chipchi yetmay qolsa? Kelishasiz uni ham. Telefon nomer 33lik 116 16 21 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Qayerdaki? Toshloqdagi. Toshloqdagi. Bo'ldi, telefon qilishadi. 20? 22. 2022, hurmatli obunachilar. Yangi balonlar. Yangi 13 balon. Baloni 13, Damas so'ragan ekanlarimizga. Tom qismlarigacha ko'ringlar. Chixollari, magnitofonlari bor ekanlar. 44 ming yurganmi? Barigacha bor ekan. 44 ming yurgan ekan. Nomingizda mashinaki? Qo'lligi, chixoli, metanigacha qo'yib qo'ygansiz. Nima bo'ldi endi? Urdim endi. Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Nexian sashib. Xo'p, dars davom etamiz akalar. Dars davom ettiraylik. Aha, metani bor. Metani bor aka. Tayyor. Yilini sekin yurish kerak-da baribir aka. Rasxot yo'q-a mashinani? Yo, rasxot yo'q aka. Mos korobka motori yaxshi. Radari ham qolami shunda? Yo, radarda qolar. Olib qolasiz-a? Qancha so'rayapsiz aka? 8200. 8200 dollar. Kami bor. Nechta pul qilishdi bozor aka? 7700 dollar narx qilishdi, berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi, a? Telefon nomeringiz aka? 99lik 650 4212 raqam chiqishaveradi. Resor qo'shtirgansiz. Xadovoy korobka, motor yaxshi, ha? Balonlar yaxshi ekan mana akalar. Yangi 3 kun bo'ldimi qo'yganingizga? Baloniga 3 kun bo'pti. Qayerdagi bu aka? Buvayda. Buvaydaniki. Bo'lardi aka, bozorni bersin. Ha, bu ham 22 ekan. Diskalari saka diska, tonirovkalari bor. Hammasilardan? O'lik chixol qilingan mana bari bor ekan. Magnitofoni bor. 69 ming yurgan ekan-a bu aka. Mashina polni hammog'i tiniq ekan ekanlar. Metani bor. Diska saka diska mana.
Yumuşak balon koyulgen. Halat. Nasıl tamam ya? Bunu kaç soru yap zaki? 8600 dolar. Kime bor? Şimdi hali yangi maşın eken. Zaten soram yok oraya. Kraska toza hali eken. Bugün neç pul kılıçtı? 79. 7900 dolar nar kıldı. Vermediler. Variant barter bank. Saudalar yan bulan. Hamas ekeliş orasılar. Telefon numar bunge yam? Telefon numar? 99'lik. 408. 0334 rakam çıkış orada. Oldu. 22 arça balonlar koyulgan diske, saka diske tonirovkalari bor ekanlar. Tayyor, kraska toza, ha? Kraska toza. Hop. Chixonlari, polilari bo'lgan ekan. Telefon jiringlayapti. Mana shunga ham bo'lganmi? O'chirib qo'ying aka muzikasini. Bir tane bor. Mana chiqarlar akalar. Diske saka diske archa balonlar bor albatta. Mana. Qirqmi yurgan ekan aka? Qirqmi yurgan aka. Qancha so'rayapsiz aka buni? Bu ham o'shadan. Qancha? 8600. Bu ham 8600. Kami bor. Kami bor. Nech pul qilishdi aka buni? 179 qilishdi. 7900 dollar narx qilishdi. Berganlaring yo'q bular ham. Kelishtirib beriladi. Telefon nomer aka. 99. 99lik. 408. 408. 0334. 0334 raqamlarga chiqishlaradi. Qayerdagi o'zi bu? Bo'ydida. Bo'ydida. Archa balon diskalari saka diska metani bor. Chixol poli ham yo'q bo'lgan. Eshik shunga. Bank ham bo'laveradi bu ham. Bank ham bo'laveradi. Shunga bo'lgan polni. To'rov eshik, ha? Bo'laveradi. Nechchi? 12 buni. 2012 si ham bor akalar. Buni ham ko'raverasizlar. 13 ekan balon ham, ha? 13 balon. Polilar nimalar qanaqa kraskasi? Kraskasi 10% ni. 10% kraska. Mashina garantiya, ha, xudo xolasa. Bo'ldi. Polilari, magnitofonlari bor. 366 ming yurgan. Bo'ldi. Texnik holati yaxshi. Mana. Orqalari. U orqa nimasi bormi spinkasi? Yo'q, yo'q. Yo'q, ha? Shu holatda. Benzin yuradi aka, ha? Benzin yuradi. Benzin yuradi. Ochilmadi. Ha, jicha. Nimasi bor ekanda, ha? Shunga bo'lgan ekan taqa. Taqa shunga bo'lgan ekanlar. Tonirovka bo'lgan. Mana ichkarlari. Mashina qayerda ko'z ekan? Mashina yajatdiki. Qayer u? Farg'ona tashlar. Tashlardik, ha? Rasxot yo'q 1 so'm. Yo'q. Zadinosi, Hadavoy karobka yaxshi. Qancha? Narxi? 5.5 kelishamiz. 5.5 ming dollar. Kami bor. Ha, kami. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bugun nechta pul qilishdi o'zi? Bugun 4700 pul deyman. 4700 dollar narx qilishdi, bermadilar, ha? Telefon nomer? 91lik. 91lik. 791. 791. 8191. 8191 raqamiga aloqaga chiqish kerak, kelishilgan holda sotiladi. Bank ham qilib beramiz, ha? Ha, bank. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. 2002. Azobunachilar mana. Xo'p, obunachilardan Damas so'ragan kelamiz. Mana shundan bir ko'rib olasizlar akalar. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. 12 balonlar qo'yilgan poli chixonlari hamma yo'g'i bor akalar. Mana ko'ringlar. Poli chixoni bari bez magnitofon ekan faqat. Magnitofon nima? Yo'q ekan. Rasxot yo'q mashinada, ha? Metan qo'yilgan. Tonirovkasi bo'lgan. Taglari.
holati. Kraska necha foiz aka? 50-60%. 50-60% kraskasi bor, ha? Tomdan past kraska. Tomdan past kraska. Zadimosi korobkasi, motor hadovlarichi. Yaxshi. Mosta zal ozgina ovoz bor. Qancha so'rayapsiz buni? 3000 ga bo'lsa berib yuboraman. 3000 dollar bo'lsa berib yuborasiz. 3000 dan tepada turibdi o'zi. Ha, 3000 bo'lsa berib yuborasiz, ha? Beriladi. Telefon nomer. 90. 90lik. 400. 7. 99. 98 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ozgina Zadimosi ovoz bor ekan xolos. Qolgan joyi yaxshi. Buning yili necha? 98 ham bor ekanlar. Buni ham ko'raverasizlar. Kraskasi qanaqa buni? Tomdan pas, ha? Udar yo'q. Chexollari, polilari, nimalari bor ekanlar. Bu ham bez magnitofon ekanlar. Ko'ringlar. Ya, siz undan ham. Shu rasxod balon ekanda, ha? Mana ichkarilar. O'shab turing endi, brat. Mana tagi. Qo'l yaxshi ekan, ha? Germetik radnoy mu? Radnoy. Bo'ldi, germetik radnoy. Qo'l yaxshi ekan ekan mana. Holat. Qancha so'rayapsiz bu? Aha. 2800 bo'lsa berib yuborasiz, ha? Bunga telefon nomer. O'sha 90lik. 90lik 407 99 98. 2700 dedingizmi? 2800 dollar bo'lsa berib yubor ekan, kela mana. Qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Kelishtirib beradi. 2006 kela mana. Damas so'ragan ekanlarimizga. Xo'p. Balonlar 13mi bu? Yo, 12mi? 13, ha? Kraskasi necha foiz buni? Panirovkalari bo'lgan, shumkasi bo'lgan, polilari, chexollari bor ekanlar. Magnitofonlarigacha bor. 434 ming yurgan ekan. Holati. Ko'rinishlari. Bir tane bor. Bozor qilasizlarmi? Shumkasi bo'lgan polni, ha? Polni shumkasi bo'lgan. Polni shumka bo'lgan ekanlar. Moskarovkasi tiniq. Moskarovka yaxshimi? Tiniq moskarovkasi. Qoldi qarang, poli ham tiniq ekan. Pollariga tiniq. Pol ham yaxshi ekan. Germetiklar, radnoya germetiklar ham. Germetikalari. Ayb yo'q. Menida qoldim. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishtirib beradi narxini. Mana. Taglari yaxshimi aka buni? Nech pul narxi aka? 4100? 4200 kelishtirib beradi. 4200 dollar. Kami bor. Kelishtirib beriladi. Qancha bozor narx qildi bugun? Xo'p, bugungi bozorga 36 ga bermadik. Aha, 3600 dollarga sotganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi 3600. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomeringiz? 95lik 032 032 66 48. 66 48 raqamga qo'ng'iroq qilinadi. Qayerdagi bu? Qumtepaniki. Qumtepaniki. Chipchetni qo'ysa ham kutib beraverasizmi? Bo'laveradi, kelishamiz. Bo'ldi aka, bozorni bersin. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaysi bir aka? 2001. Bu akuk. 2001 yılda ishlab chiqarilgan. Damas bir so'ragan ekanlarimizga mana. Damas birlarimiz ham bor. Buni ham ko'ringlar. Hop. Kraska necha foiz aka? Muzikasi shundan chiqyaptimi? Muzika? O'chirib qo'ying muzikasini qo'shib. Hop, mana. Bir boshdan ko'rsatamiz akalar. Muzikasini o'chirib turasiz aka. Nima o'chirib qo'ying? Keling.
Afterski solid aka unda. Polilari, chexol, rabochi bor. Magnitofonlar bor akalar. Nechta singan joy bor ekan. Mana. Mana holat akalar. Bilmaymi, mashinani ko'rsatadi aka? Yo'q, eshitmayman. Ha, siz ko'rib turgan narsani syomka qilyapman-da? Ha, shunday bilaman aka, menga ko'rishardi bas. Ha, siz kraskani ko'rsatadim deyapsizmi? Yo'q. Bu aka unaqa-ku, YouTube ga qo'yamiz-ku. Mana germetlarni ko'ringlar. Metani bor aka. Metan benzinga yuradi. Benzinga yuradi, metani bor akalar. Mana. Ko'rinishlar akalar. Qancha so'rayapsiz endi aka buni? Narxi qancha? Bularni aytaymi? 3000 ga berib yuborasiz. Naqd bo'lsa 3000 ga berib yuborasiz. Telefon nomeringiz. 91. 91lik. 697. 67 21 raqamiga qo'ng'iroq qilaversak akalar. Bo'lish. 3000. Zadimos karobka motor xadovlari. Zadimos jinday ovozi bor. Ozgina. Motor karobka zver. Motor karobkalar yaxshi. Qayerdagi bu o'zi? Mashina? Bag'doddagi. Bag'doddagi. Xo'p.